Erkaklarni tan olish meditatsiyasi. Ko'zlaringizni yuming, qulay joylashib oling. Qo'llaringiz va oyoqlaringizni chalkashtirmang. Chuqur nafas oling. Nafasingizni ushlab turing va chiqaring. Yana bir marta. Chuqur nafas oling. Nafasingizni ushlab turing va chiqaring. O'zingizni xayolan bosh miya markazida his qiling. Chunki biz ko'pincha bosh miya markazida bo'lamiz. Ichki tomondan qalbingizga tushib oling. Qalbingiz ikkita ko'kragingizning o'rtasidir. Yuragingizni his qiling. Esda tuting, har bir meditatsiyasini qalbingizdan boshlang. Qalbingizni his qilishda davom eting. Xayolan keng maydonga chiqing. Keng dalalar yoki keng adirliklarda turganingizni tasavvur qiling. Butun atrof cheksiz kenglik. Qarshingizga butun dunyo erkaklarini chaqiring. Ular uchburchak tarzida turib olishsin. Qatorning boshiga otangizni turg'izing. Undan keyin ukangiz, akangiz, turmush o'rtog'ingiz, yaqinlaringiz, tog'a amakilaringiz, qo'shnilaringiz turishsin. Siz erkaklarning yuzlarini aniq ko'rishingiz shart emas. Faqat erkaklarning boshlari turganini tasavvur qilsangiz bo'ldi. Butun dunyo erkaklari sizning qarshingizda. Ularning qarshisida boshingiz yerga tekkuncha tiz cho'king. Otangizning oyoqlariga bosh qo'ying va ayting: Men sizlarning qarshingizda tiz cho'kaman. Hammalaringizdan kechirim so'rayman. Sizlar bilan raqobatlashganim, o'zimni sizlardan ustun ko'rganim uchun, sizlardagi erkaklikni tan olmaganim uchun uzr so'rayman. Men shuncha paytgacha sizlarni o'zimga raqib hisoblab yurgandim. Men shuncha paytgacha sizlar bilan raqobatlashgandim. Men shuncha paytgacha sizlarni tan olmagandim. Men shuncha paytgacha sizlardagi erkaklikni ko'rishni istamagandim. Men endi tushundim. Sizlardagi erkaklikni tan olmaslik bu o'zimdagi ayollikni tan olmaslik ekan. Men ortiq sizlar bilan raqobatga kirishmayman. Ortiq sizlarni bo'sh deb, latta deb o'ylamayman. Men sizlardagi erkaklikni tan olaman. Hammangizdan minnatdorman.
erkak bo'lganingiz uchun minnatdorman. Sizlardagi erkaklikni tan olaman. Sizlarga omad, zafarlar tilayman. O'sish, rivojlanish, hamma sohada muvaffaqiyat tilayman. Bundan ham o'sing. Bundan ham rivojlaning. Erkak bo'lganingiz uchun rahmat. Borligingiz uchun shukronalik keltiraman. Sizlarni tan olaman.